Assalomu alaykum, taom uz kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun hayit ayyomiga tayyorlagan taomlarimni mana sekin-asta ko'rsatib boraman. Bazdama tayyorladim Arafa kuni. Mana buni birinchi xamir qorib olamiz bazlamamizga. Ko'pkima xamir, unga 2 stakan suv va o'simlik yog'i, tabiiy ko'rat tuz va yarim qoshiq drojja solib, buni suvda yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi me'yorga ko'ra un solamiz. Taxminan 800 gram unni hisobladim. Buni avvalo elab olamiz. Elab tayyorlab olamiz. Xamir qorishimizdan oldin mana xamir qorib olamiz. Yumshoq xamir bo'ladi. Mana xamirimizni ham tayyorlab oldik. Endi buni ustiga paket yopib 2-3 soatga ko'pitgan olib qo'yamiz. Ungacha biz ichiga qiymasini tayyorlab olamiz. Bunga 3 dona piyozni mayda qilib to'g'raymiz va qiymalangan go'shtni solamiz va 2 dona kartoshkani qirg'ichdan chiqarib solamiz va 2 dona pomidorni kubik qilib to'g'rab, nem savoramiz va ko'pgina ko'katlar solamiz. Mazasini albatta bu juda ham shirin qiladi va azgina pishloqni qirg'ichdan chiqarib, nem savoramiz. Tabga ko'ra tuz va ziravorlar solamiz va azgina o'simlik yog'idan quyib yuboramiz. Buni yaxshilab aralashtiramiz. Mana qiymamiz ichida hamma masalliqlar bor. Juda ham shirin va mazali bo'ladi qiymasi. Mana tayyorlab oldik qiymani. Mana xamirimiz ham ko'p tayyor bo'ldi. Mana endi buni ikkiga bo'lib olamiz. 2 dona bazlama tayyor bo'ladi bundan. Bir dona zuvalamizdan 5 bo'lakka bo'lib olamiz. 5 ta zuvalacha tayyorlab 5 qavat qilamiz bazlamamizni. Mana zuvalacha olamiz. Mana endi stolimizning ustini yog'lab olamiz va qo'limizni ham yog'lab olib, zuvalachamizni bemalol qo'lda yoyamiz. Juba ishlatmaymiz bunda. Xamirimiz yumshoq, bemalol qo'lda yoysa bo'ladi. Chetlari yirtilib qolsa, buni hech qiyinchilik joyi yo'q. Albatta, qo'lda yopib yuborsa bo'ladi. Mana bir xilda qilib, sekin-astalik bilan yoyib olyapmiz. Uzib olamiz. Mana endi bunga sariyog'ni yo margarinni eritib, quyishlaring mumkin. Mana margarin eritdim. Ustiga surtib yuboramiz. Bu birinchi qavati bazlamamiz. Buni surtib oldik. Endi bunga qiymamizni bir xilda qilib yoyib chiqamiz. Qiymamizni ham 10 ta zuvalamizga loyiq qilib bo'lib olamiz. Biriga kam, biriga ko'p bo'lmasligi uchun oldindan bo'lib olsak, keyin ham yaxshi bo'ladi. Mana yetarlisini soldik. Ustiga ikkinchi zuvalamizni ham xuddi shu holda yoyib, ustiga yopib chiqamiz. Mana azgina chetda yirtilib qoldi. Buni yopsa bo'ladi. Qiyinchilik joyi yo'q. Mana endi buni ustiga yana margarinimizni surtib, qiymamizni yoyib olamiz. Mana 3-chi zuvalamizni yoyib, ustiga yopib chiqamiz. Chetlarni yaxshilab bosib qo'yamiz. Mana margarinimizni yana surtib olamiz va qiymamizni yoyib chiqamiz. Mana 3-chi qavati ham tayyor bo'ldi. 4-chi zuvalamizni ustiga yoyib, mana bir xilda qilib chetlarini ham yopib chiqamiz. Ustiga yana avvalgidek margarinimizni surtib, qiymamizni yoyib chiqamiz. Oxirgi mana qiymamizni yoydik va so'nggi zuvalamizni, 5-chi zuvalamizni yoyib chiqamiz, ustiga yopib chiqamiz. Qirvoqlarni yaxshilab ezib burab chiqamiz. Qirvoqlarini yopib, bu albatta chiroyli ko'rinish beradi va ichidagi qiymasini suvdan chiqarib yubormaydi. Buni bir xilda qilib o'rab oldik. Mana tayyor bo'ldi. Endi buni listimizga olib, ustiga tuxum sarig'ini surtib olamiz. Albatta bu pishgandan so'ng chiroyli ko'rinish rang berish uchun surtib tayyorlab
ustiga kunjut chachamiz. Me'yorga ko'ra ko'p chachib yormaymiz. Kimdir xush ko'radi, kimgadir yoqmaydi albatta. Shuning uchun ozgina chachamiz. Mana endi buni 200 gradusga 40 minutga gaz pechimizga qo'yib qo'yamiz. Mana bazlamamiz ham tayyor bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'rishlaringizni maslahat beraman. Hammalaringizga yoqimli ishtaha, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.